Boş rollerde Yusuf Gökhan Atalay, Payidar Tüfekçi Oğlu. Rollerde Baran Akbulut, Mehmet Çepiç, Sedat Tosun, Mehmet Ali Tuncar, Asuman Çakır, Müge Uyar, Rüzgar Aksoy, Ufuk Aşar. Senaryo muhalifleri Mehmet Bozdağ, İsa Yıldız. Prodüser Mehmet Bozdağ. Режиссер Камил Айдын. Юнус Эмро. Ишк Сафары. Hayırlı akşam. Sizge ham. Yordamlashib yuboray. Ovora bo'lmang, og'rimas qozi janoblari. Kiradan mato olishga borgan edim, lekin guringlashib o'tirib kech bo'lib qolganini bilmay qolibmiz. Darvishonga shayx otamning bugun suhbatlari bor. Bilaman. Suhbatlariga qatnashish uchun kelgandim. Ba'zilar otamning suhbatlariga faqat go'zal qissa va hikoyalarni eshitish uchungina keladilar. Doğru. Lekin Şeyh Efendi siz kıssa etmeydiler. Kaçan bir arada hikaye aytadigan bolsa, mutlaka manasını ham tushuntiradi. Suhbatları da kıssaların mohiyatını tushuntiradilar. Ama menge beradigan dersleri de juda talabchan va qattiq qo'llar. Şeyh Efendi sizge nimadan ders beradi? Şeyh otam menge qiroat ilmidan ders beradilar. Ko'pchilik kishilar otamni o'qish yozishni bilmaydigan, savodsiz deb o'ylagani uchun menga Qur'on tilovatini o'rgatishiga ham ishonishmaydi. Kimki ishonmasa, barcha harflar uning amrida. Allohga ishonishni istagan kishiga esa biror harf lozim emas. Oqshomingiz xayrli bo'lsin. Jumlamizning. Ya Allah. Ko'ramiz bugun ko'ngil xonamizga qaysi qissa tushar ekan. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bu dunyodan haqiqiy dunyoga ko'chishlari yaqinlashganini his qilgan kunlarning birida masjidga kelib, ashoblari bilan rozi-rizolik so'rashni niyat qiladilar. Olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambar alayhissalom xasta va xorg'on edilar. Hatto oyoqlarida turishga madorlari bo'lmaganidan bir sahobaga suyangan holda turardilar. Shu holatda ashoblarga xitob qildilar. Ey ashobim, menda kimning haqqi bo'lsa aytsin. Ammo hech kimdan biror sado chiqmadi. Ikkinchi bor yana so'radilar. Biror tangizning menda haqqi bo'lsa aytsin. Yine hiç kim indemedi. Allah'ın elçisi üçüncü bar soradılar. Şunda orka safta turgan sahabalardan biri ornidan turdu. Ayakka turgan sahabanın ismi Ukkaşa idi. Ukkaşa Hazretleri. Bu şunday dedi. Ey Resulullah! Hudeybiye cengide siz tüyengizin üstüge min mahşub oldingiz. Men esa sizga qo'limni uzatdim. Siz tuyaga mindingiz va uni qamchi bilan urmoqchi bo'ldingiz. Shunda qamchi tuyaning emas, mening badanimga tegdi. Bu qul haqqi emasmi? Allohning rasuli ha dedilar. Ha, qosha bu qul haqqi.
Bunu eşitip birgen Hazreti Umar raziyallahu anhu çidep tura almastan sakrap orundan türüp gitti. Şunda Peygamberimiz aleyhisselam nima qilganlarini bilesiz mi? Ey Umar, sen aralaşma, bu benim hesabımdır, dediler. Sonra Hazreti Ebu Bekir raziyallahu anhu orunlardan turdiler de, ey Ukkaşa, kança mal mülk istesen veremen, fakat bu ahmakanı kirinden vazgeç, dedi. Bunda cevaben Allah'ın Resulü, ey Ebu Bekir, bu benim hesabım, siz aralaşmayın, dediler. Sahabeler özlerine aleyhin işlep duruşardı. Rasulullah aleyhisselam Hazreti Ali'ye yüzlenip, oşa kamçı kızım Fatime'de varıp kamçını alıp gel, dediler. Hazreti Ali raziyallahu anhudan bu haletini eşitken Fatime anamız raziyallahu anha kattık hafı buldu ve Rasulullah aleyhisselam kattık beytabler. Orangizda uzatning o'rinlariga yelkasini qamchiga tutadigan hech kim yo'qmi, dedi. So'ngra hali yosh bola bo'lgan Hazrati Hasan bilan Hazrati Husaynni yubordi. Sevgili payg'ambarimizning nabiralari bo'lgan Hazrati Hasan hamda Hazrati Husayn masjidga kirishdi va "Ey Kosha, bobomizni urma. Kel, bizni ur. Kel, uzatning haqlarini bizdan ol", deyishdi. Sahabalar qattiq ta'sirlanishdi. Rasululloh alayhissalom esa, "Mening o'rnimga siz jazolanishingizga izin bera olmayman. Bu mening hisobim", dedilar va nabiralarini ortga qaytardilar. Qamchi kelgan ashab-i kiromning esa g'azabi ortgan edi. Rahmat payg'ambari, "Qamchini Ukkoshaga bering", deb buyurdilar. Shunda Ukkosha, "Ey Allohning rasuli, yana bir narsa bor", dedi. "Siz qamchi tushirgan paytingiz mening badanim ochiq edi. Sizning badaningiz yopiq." Bu gaplarni tugatib ulgurmay, sahobalar oyoqqa qalqdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom darhol sahobalarni tinchlantirdilar-da, "Ukkosha haqli", dedilar. So'ngra minbardan tushib, ko'ylaklarini ko'tardilar. Muborak badanlarini ochgan ko'yi Ukkoshaning qamchi tushirishini kutardilar. Hazrati Ukkosha qamchini ko'tardi va Rasululloh alayhissalomning ikki kuraklari orasidagi nubuvat muhrini o'pdi. Keyin esa ko'z yoshlar bilan, "Haqqim sizga halol bo'lsin, ey Allohning rasuli. Ota-onam sizga fido bo'lsin", dedi. Bizning payg'ambarimiz, rahbarimiz mana shunday edilar. Adolat hamma uchun barobar. Men payg'ambarman deyish yo'q. Qamchini qo'lingga olda, kimda qanday haqqing bo'lsa ur. Ur, haq o'z o'rnini topsin. Ur, adolat qaror topsin. Agar biror yerda adolat qulaydigan bo'lsa, bu yerda nizom ham buziladi. Ahlak ham. Bugün mana shuni yetadi. Vaqt hali mahal bo'ldi. Oramizda uzoq yo'lga ketadiganlar bor. Janoblari, Alloh haqqi bu odamni qo'lidan meni qutqaring.
Men undan ajratib oling. Jonimdan to'yib ketdim. Ichib mast bo'lib keltaklaydi. Ishonmang qozi janoblari, bu xotin yolg'onchi. Da'vogar hamda aybdor o'rtasida ajrim sabablari bo'lmagani uchun Munavvar qizi Oyshaning yo'riq alpasho o'g'li Nomon bilan nikohi davom etajak. Bu yigit meni tonab ketdi deyapsan. Lekin na bir guvohing, na bir daliling bor. Bu tuhmat, qozi janoblar. Men o'sha paytda Boltepa qishlog'ida edim. Chorsud ustiga shogird bo'lib ishlaydigan Ko'kxon ham bunga guvohlik beradi. To'g'ri, qozi janoblar, shunday. Bu bola yolg'on guvohlik beryapti. Bunga biz qaror qilamiz, ertugun afandi. Davoyimiz ko'rildi, hukm chiqarildi. Bizni yana nima uchun qozixonaga olib boryapsiz? Buni qozi janoblardan so'raysan. Kelishdimi? Kelishdi qozi janoblari. Ering haliyam seni uryaptimi? Aslo qoza janoblari. Bu masalani ko'rib chiqib, o'zingiz meni ozod etgan edingiz yoki ustimdan yana biror shikoyat tushdimi? Oyisha xotin. Ering haliyam seni uradimi? Nima bo'lmasin, u mening erim. İçkilik içişte yana devam et yaptı mı? İçmeyim ben qozi janoblari, qasam içemem, endi içmeyim ben. Kotib efendi, bizning avval bergan hukmimizni o'zgartirasan. Oldin ko'rib chiqilgan da'vo haqida Nomon afandiga xotini Oyisha xotinni urish hamda ichkilik ichishda davom etgani sababidan 80 darra urilsin. Jazodan so'ng yana gunoh ishlarda davom etsa muqarrar jazo qo'llanilsin. Qosi janoblari, o'tinaman, kechiring. Boshqa urmayman, ichmayman, so'z beraman. Zobit boshi. Bu odamni olib borib 80 darra uring. Og'alar, shu qozi emasmidi shayximizga sen har narsaga aralashma deb tahdid qilgan. Faqat janjal qilsa ham mayli ekan, dargohni zobitlari bilan bosmadimi? Assalomu alaykum og'alar. Va alaykum assalom shayxim. Tinchlikmi? Qozi Yunusning shayximiz huzurlariga borib murid bo'lishni aytganini gaplashyapmiz. Kibrga ketishning oqibati shunday bo'ladi. Toptashga borgan eshigingni endi borib o'pasan. Og'alar, bu aytganlaringizni kim ko'ribdi, kim eshitibdi? Bunga shak shubha yo'q, lekin meni aqlim lol. Kecha borib dargohni bosib tintuv qilgan qozi bugun ostonasiga borib shayximizdan himmat tilab turibdi. Og'alar, shayximiz nima deganlarini eshitmaganmisiz? Demak, oynali bekorga tilidan tushirmaydi. O'ldiradiganam, bo'ldiradiganam Allohdir. Siz tinchlaning. Shayximiz suhbatlarda biror ishorat beradilar albatta. O'tiringlar, o'g'illar, o'tiringlar.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qozi janoblari. Xush kelibsiz. Ko'shing juda chiroyli ekanmi? Onam qishloqqa borganida bozordan olib kelgan edi. Ustamni chaqirib kelay. To'xta. Kerak yo'q. Meni senda ishim bor. Astag'firulloh, sizda obro'li qozining jim bo'l. Safsata tinglashga ehtiyojim yo'q. Qana aytchi. Karim o'g'li Yolchin qayerda? Men qayerdan bilay, qozi janoblari. Ustam do'kondan tashqariga bir qadam ham chiqarmaydi. Xohlasang, zobitlar bilan zobit boshini yuboraman. Mahkamaga borib hammasini o'sha yerda aytasan. Aytadigan bo'lsam, meni zindonga tashlamasligingizga qanday ishonay? Aytmasang, shundoq ham zindonga tashlayman. Ammo Karim o'g'lining qayerda ekanini aytsang va jabrdiyda ertugunga yetkazgan moddiy zararingni to'lasang, seni af etaman. Assalomu alaykum Masud og'a. Va alaykum assalom Hasan og'a. Xo'sh, qani gapirchi, o'zi nimalar bo'ldi? Boltepa qishlog'igacha borib, haqiqiy qotil Sarg'alini qo'lga oldik. Sen bundan nima tushunga bo'larding, Masud og'a? Qozi afandiga bir narsa bo'lgani aniq. Eski davolarni qaytadan ko'rib chiqyapti. Bu nomon degan badbaxt nimalar deyapti? Nima ham derdi? Aybini bo'yniga olmayapti. Inkor qilyapti. 80 darra urushga hukm qilindi. Yo oldin xato hukm chiqargan, yoxud endi biror dalil topgan, shu bois hukmini o'zgartirgan. Qozi afanda dargohga boribdi. Pirim topdi, hazratlarga murid tushishni xohlabdi. Nallohanda zobit boshi bexabar birorta qush uchmaydi deyishadi. Lekin ko'rib turganingdek, eng muhim xabarlarni eng oxirida biz eshitadigan bo'ldik. Sening qanchalab zobitlaring bor? Uchayotgan qushdan qanday qilib xabaring bo'lsin, Hasan og'a? Uchayotgan qushlar dargohga uchadilar. Xabarim bo'lsa ham ko'p ham ishonmayman, Mas'ud og'a. Hozir janoblari Toqtiq Imroni ham, jumla takka arboblarni ham unchalik xush ko'rmaydi. Demak, biror ma'zurati bo'lishi kerak, Hasan og'a. Bo'lishi mumkin. Shayx hazrat haqlaridagi fikrlarini o'z quloqlarim bilan eshitganman. Bundan tashqari, butun dargohni zobitlar bilan bosib toptamadimi? Men barcha Hasanni izlagan vaqtida. Hasan og'a, kimga nima tajalli kelishini bilib bo'lmaydi. Bugun qo'l uzatgan eshigingda ertaga qo'l qovushtirib xizmat qilishing mumkin. Albatta bir to'xtatuvchi bor. Karim o'g'li. Qozi janoblari. Qariyadan talab olgan mollaringni shu yerda saqlaysanmi? Men hech kimni to'namadim, qozi janoblari. Siz o'zingiz ertugun afandi tuhmat qilyapti dedingiz-ku. Ko'shingni ham onang olib bergan bo'lsa kerak, shundaymi? Go'daksan-ku. Qasam ichaman, men hech kimni to'namadim, qozi janoblari. Siz o'zingiz aybsizsan demaganmidingiz? Endi esa aybdorsan deyapman. Yo o'sha qaryadan o'g'irlab olgan boyliklarni menga keltirib berasan, yoki zindonda chiriysan. Bugun kechqurun suhbatda shayx otang qaysi qissani so'zlab beradi? Otam hech qachon hisob-kitob berib ish ko'rmaydi, bilasan-ku. Bilsang, Ibrohim alayhissalom haqidagi qissa hali ham aqlimdan ketmayapti. Otam om. Biz esa savodlimiz. Lekin muborak kitoblarda kelgan qissalarni u bizga aytib beradi. Otam namakisi ham shayx bobom sababli musulmon bo'lgan. Buni menga otam aytib bergan. Bilaman. Amakinga o'xshagan yana qancha g'ayridinlar shayx otamning suhbatlaridan ta'sirlanib musulmon bo'lgan. Nimaiki bo'lsa so'zlarining hamda holining ta'siri bilan bo'ladi. Yo'qsa hech kimni qo'lidan ushlab, meni yo'limga keling demaydi. Faqatgina meni haq yo'lga chaqiradilar menimcha. Yana qozi afandini ham majburlabdilar shekilli, kelib muridi bo'lishni xohlabdi.
Qozi Yunus mu? Ko'zlarim bilan ko'rsam ham bunga ishonmayman. Endi uyimizni bosishga keldingizmi qozi janoblari? Ham bizni yolg'onchiga chiqarasiz. Shoshmang, shoshmang. O'g'irlatgan boyligingiz shularmidi? Ha, xuddi o'zi afandim. Qarangchi, hammasi bormikin? Faqat bitta bilagi zo'r yo'q qozi janoblari. Xarjlab yuborgan shekilli. Qozixonaga keling. Men to'latirib beraman. Shart emas. Mayli, kamiga men roziman. Haqqimni halol qildim, qozi janoblari. Aybga buyurmaysiz. Da'voingizni adolat bilan ko'rib bera olmadim. Aslida men uzr so'rayman, qozi janoblari. Jahl ustida sizga qattiq gaplar gapirdim. Ertami kechmi soyangizda adolat qaror topdi. Boshingiz omon bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin og'am. Shifo bo'lsin og'am. O'rningizdan turmang og'am. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik, Mulla Qosim. Siz ham xush kelibsiz, sirdoshlar. Kelibsiz qozi janoblari. Xush ko'rdik, Mulla Qosim. Shayximizning suhbatlariga kelishibdi. Qor demay, qish demay, qishloq ahlining yosh u qarisi uzoq masofadan tashrif buyuradilar. O'lishgami, bo'lishgami? O'lishgami, bo'lishgami? O'lishgami, bo'lishgami? O'lishgami, bo'lishgami? Bugun huzur sal tig'izroq. Sen borib oshxonada biror narsa yeb ol. Istasang Ali Taygu senga sho'rva bersin. Shayximiz eshikdan kelgan hech kimsani ortiga qaytarmaydi. Marhamat birdoshlar. Film Azon New Media studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Gulbahor Abdulloh. Filmga aktyorlardan Behzod Muhammad Karimov, Muhammadjon Xo'jayev, Elbek Mirzohidov, Dildora Rustamova ovoz berishdi. Rejissyor Elbek Mirzohidov. Ovoz rejissyori Sardor Qoriyev. Rejissyor assistenti Husan Samigov. Muharrir Gulbahor Abdulloh.